Так, hamma uxlabdimi? La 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 la. Ha, uxlabdi. Endi o'zimni kattagina olmos jitil haykalimni shu yerga qurib olaman. Так, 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 так. Va uni ichiga baza qurib olaman o'zimga. La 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 la. Давай, давай, давай. Let's go, let's go, let's go. Так, bo'ldi. Notebook ishlarimni ham ertalab bo'ldi. Meni nagrodlarni tozalashga ketishim kerak. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ilya bola, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lasizlar. Yangi videomga xush kelibsizlar. Dami nagrodlar tozalashga borishim kerak. Nima bu? Bola, nima bu? What the fuck? Olmosli jitilmi bu bola? Ko'rinmayapti ham. Так. Yo'qqa kalla sakrash, kalla sakrash kerak, kalla qilish kerak. Tez, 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 tez. Olmos jitilmi bu? Katta bo'lib ketganmi? Так, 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 так. Alo, olmos jitil. Alo. Alo. Haykalmi deyman, bu qanaqadir? Alo. What the fuck? Gap eshitilmayapti. Nimadir borda, cho'ta bo'laman bu haykal ekan bola, buni ichiga kirib ko'rish kerak, ichiga kirsa bo'lar ekan. Biz hozir tekshiramiz bu qishloqda turgan narsa cho'ta netto. Qilichni olamiz, shapkani olamiz. Так, va mana buni olamiz, bo'ldi ana. Так, xo'sh, bo'ldi. Так, va biz u yoqqa otlanamiz. Так, let's go qilich bilan. Sekin astalik bilan nima bor ekan bitta ko'ramiz. Haykal ichiga kiramiz. Let's go. Hop. Bola, qandaydir lyuk. Так, xo'sh, так, nima? Ha, olmos jitil, to'xta, qo'ling ko'tar. Qo'ling ko'tar. Ilya, sen bu yerda nima qilyapsan? Anu haykal senikimi? La, meniki. Sezib qoldingmi? Bunday kattaligidan любой sezadi. Men bizani qishloqqa qo'yib qo'yding unaqa haykalni. Qayerdan olib kelding? Qurib oldim o'zim. Qachon? Kechqurun. Shuncha boy narsaga ulgurding. Nimaga bu yerga o'zing uy qurib olding? Uymi bu? Да. Вообще uy qursan. Да, да, да. Qishlog'ingni o'tkazib bor qilgan ishing uchun bekindim sendan. Nima? Ey, kal bir uringmi? Ha, ayb uchun nima qilay? Mayli, qurishga qurib bo'libsan уже, menga bu yerni ham ko'rsatchi, o'zing ko'rib chiqaver. Xo'sh, akvariumlaring bor ekan, ovqatlanasan. Buni olaman men, buni yeyman men. Bo'pti, kelamiz. Ha, bo'pti. Так, pastga tushaylikchi. Так, pastda. Pastda nima bu? Oho, meva cheva. Pastda nima? Pastda omborxonami? Ha, tayyorlamabsan-da. Tepada karavot, oho. Budilniklar bilan ventilyator o'chirilibdi. Nima qilsam bo'ladi? Bo'pti, sandig'imda narsamni senga подарка beraman. Faqat meni tinch qo'y. Qara. Bo'pti, tinch qo'yaman. Man подарка larni ko'rib bo'lguncha bu yerda sursang surding, bo'lsa haykalni olib tashlayman. Haykal u haqiqiy haykal emas, maket baribir, uni tesang olib ketadi. A, yo'q, yaxshi aytding. Faqat deyman, bo'ldi, bo'ldi. Men sandig'imda. Так, bo'ldi, ko'chaga chiqib ochaman. Tez sur bu yerdan. Xo'sh, yana mana shu yaramas keldi bola. Так, o bo'ldi. Ana haykal ichidan chiqdik. Xo'sh. Oho, maket nima bu? Так, tekshiramiz endi. Buni ichida nimalar bor ekan? Так, jiddiygina narsa bor ekan o'zi, mayli, hech yo'q. Так, shunisiga ham shukur, qani ko'ramiz. Так, oltin olma, olmosli olma. O, bo'ldi. 1 2 3 4 ta anaqa berdi. Tugamaydi bilmayman bola. Oho, огнеток, регенерация, поглощение, сопротивление. Yo'q, shu zo'r bo'lmaydi ekan. Buni qo'yish kerak zombi apokalipslarga. Qandaydir броня. Bu meni ustimdan kulyaptimi? To'g'ri, hiylikda, hiylikda, mana hiylikda. Mani ustimdan kulgan ha bu. Lekin bola bu posh to'ldirar ekan. Bu juda ham kuchli yubka manimcha. La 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 la. Kulmanglar, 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 kulmanglar. Zombi apokalipsda ishlataman buni ham bola. Lekin zo'r narsa ekan. Oho, так. Olmos, bir стак va oddiy qilich. Bir стак olmos yaxshi, rahmat Abdushi. Так, olmos qilish kerak bo'lib qoladi. Hozir o'zini qanday olmos. Agar siz hozir mening kanalimga obuna bo'lsangiz, men obunachilarimga yoki pulga muhtoj bo'lgan odamlar uchun har bitta obunachi uchun 50 so'mdan beraman. Ya'ni bu degani 100 ta obunachi 5000 so'm, 1000 ta obunachi 50 ming so'm. Va albatta buni Telegram kanalimda bemalol ko'rishingiz mumkin. U yerda konkurs qilib, pulni aynan kimga berishimizni aniqlab olamiz. Bu degani obuna bo'ling va o'zingizni boy qiling yoki meni kambag'al qiling. Aytgancha Telegram kanaliga obuna bo'lib, konkursga qatnashib qo'yinglar. Nima bu? What the fuck? Toshim tez sindiramikan? Voy! Yog'och. Voy! Zo'r narsa подарка qildi menga житель. Yo'q, zo'r ekan bu. Olmosli житель, zo'r narsa nima ekan bu? Bo'lmay ekan. Uy! Uy, hozir o'tirgan. Bo'lmay ekan. Qandaydir bolg'a. Урон nechi? Урон 7 ketdi sekin, esdalikni borib sekin kirib. Voy, kattaligini buni. To'g'ri bolg'asini sekin. La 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 la. O, ay, uzr, uzr, житель sinab ko'rib. Oppa, ana. Hamma sinaylikchi. Ay, kuydirib yuborar ekan. Ay! Qishlog'imizda bitta bitta bug bor edi. Men aka bug bo'lib qoldi. Mana shu o'rib tashlaydi. Yondiradi, yondiradi, kuydiradi, sanamginam. Voy, kecha mana ko'rdim narsa o'rnagan bo'lasan. What the fuck? Mana urilib biz bilsak bo'ladi hamma yoq. Zo'r narsa ekan lekin. Bog'diy qilich buni bilamiz. Так. Xo'p, haligacha bu surmadi bu yerdan. Так. Endi sekin astalik bilan kirsak bo'ladi. U mana bazasi. Xo'p, nega hali surmadi? Narsalarni yo'qotdim. Yo'q, endi ishonmayman. Так, bu yoqqa yurib chiqqanda let's go. Qani, hoppa. Xo'sh, так, nima qilsammikin san bolani? Mana shu yerda turasan va ko'zing oldida haykalni nima qilish kerak edi? Так, mana shu bolg'a bilan. Opa! Так, opa! Oh! Oh! What the fuck? Bo'ldi, man ko'rmayapman, o'lindi. Inventarim to'lib turibdi. Oho, вообще katta bo'lmayotgan olib qo'yaylik. Oho, ay, haykalni qo'y. Yo'q, yo'q, haykal yo'q. Haykalni endi men yo'q ko'raman. Haykal meniki va o'zing ham yo'qol bu yerdan. Nima qilmoqchisan meni, senimi? Senichi bir zo'r ideya borda, shuni qilaman hozir. Nima qilasan? Olmos nimada eriydi? Lavada erirmikin, a? Nima deyapsan? Suvga solib yoki mana bu yerda men uchun haykal bo'lasan. Anaga. Так, qamal, shu yerda qamalib turasan. Endi mana bu yerga haykalini qo'yamiz. O, ana, meni uyim yonida katta. O, bola, menga ideya bor, ideya, ideya. Ideyani iti bor, bola, meni ideyani iti. Nima qilasiz sizlar, bola, men uyim tomiga chiqib olaman. Так, sekin mana bu yerdan daraxt chopamiz, bolalar, uyim tomiga chiqib olamiz. Так, let's go. Xo'p, xo'p, xo'p. Так. Так, mana buni ham biz tashlaymiz. Xo'sh, endi biza boymiz, bolalar. Так, biza mana oppa, ono, e. Oppa, ono aka, endi bizda haykal bor. U ana Ilya boyvachcha, hech kim bilmaydi maketligini. Xo'sh, men olmos житель, senga kelsak, seni o'ldirib yuboraman. Ehe. He, menga ta'sir qilmaydi. Voy, yaramas ey. Senga ta'sir qilmaydimi? Yo'q. Unda так, e, nima bo'ldi? Oppa, xo'sh. Mana shu yerda meni qurollarim bor edi. Qani metga yur sen bola, ketindan. Так, anaka. Nima qilmoqchisan? Tomosha qilasan hozir. Так, xo'sh. Olmosni suvga botiramiz. Так, va ustingni narsa bilmayapti, nima qilding? Ha, bo'ldi, o'zing kelasan. Yo'q. Oho, вообще boy bo'lib ketdim-ku man, bolalar. Oho, ancha muncha boy bo'lib ketdim lekin. Yexey, anakay. Biz endi mana bu narsada olmos chop ko'rmadik, olmos chop ko'rdik. Let's go, bitta olmosdan ham yana boyib ketdik. Bu житель kelib xato qildi-da, bizni qishloqqa kelib xato ish qildi. O'ylamaydi, men topib olishimni o'ylamaydi, o'ylamaydi. Kallasini ishlatsa bo'lmaydi shu житель borib. Kalla nima berilgan a bularga? Bu житель larni kallasi ishlamaydi. Man bazasini ko'raylikchi, bazasi nima bor ekan, a? Bazasi, bazasini yo'q ko'ramiz, bolalar. Let's go. Yo, vahshiyona darajadaman. Men shunday vahshiyman, sen o'lib ket. O'lib ket. Vahshiyman men. U haykal tomon turibdi. Так, men vahshiyman, vahshiyona ish tutamiz hozir. Так, bizga mana bu ракетница lar kerak. Let's go, va biz yo'q ko'ramiz, o'qlaymiz, bolalar. Xo'sh, o'qladik. Так. Endi bazasini ichiga qaratib bomba otamiz. Hoppa! Ay, yaramas, o'lib yubordim, o'lib ketdim. Ey, hech yo'q. Так, portladim granatani yaramas, bazasi portlagan bo'lsa bo'ldi menga. Menga portlagan bo'lsa bo'ldi. Yo'q, men narsam to'kilib tushibdi. Yo'q, yo'q, narsam to'kilib tushdi. O'ldim, o'lmadan yeb olamiz-da. Так, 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 mana bu броня ni kiyib olamiz-da. Kiyib olib turib, o, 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 narsalar hammasini olamiz. Oppa, oppa, oppa. Oppa, oppa, Amerika, Yevropa, buni o'qlaymiz. Va biz, bolalar, mamitdan turib otaylik. Menda ideya tug'ildi, bolalar. Man, короче, olmoslar bilan tepaga chiqaman, chiqaveraman, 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 chiqaveraman. Va biz mamitdan turib poylab turib, bum. Bum. Mayli boshqa. He he. Hamma har doim sizlar bilan Ila bo'ldi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Yuhu!